yomg'ir suvlaridan, ya'ni aytib bo'lmaydi-da, bu havoda bir deganda qor yog'ib qolishi mumkin. O'shani karkaslarda ichi qor bilan to'lmasligi maqsadida firkalardan foydalanilgan va bularning ustiga yopib qo'yilgan. Aytib o'tganimdek, qorli, ya'ni tog'li hududda bo'lganimiz sababli bu yerda kechasi havo minus darajaga o'tib qoladi. Minus havo o'tgandan keyin beton o'z xususiyatini yo'qotadi muzlagan holatda. Shuning uchun biz elektrik akalarimizni yordami bilan assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, tinchsiz? Qanday jarayon ketayotgandi sizda? Gapirib o'ting bir. Betonlarni issiqligini ushlash maqsadida mana shunday kabellardan foydalanilgan.